Jo'ra, sen ham telefon tutmayman. Mayli, sog' bo'ling. Voy, вообще asal bola ekan a. Yomon o'zini olarkan a. Bo'lmasa, mana hujjatlar tayyor. Onlayn javob keldi. Ertaga qo'shimcha hujjatlar bilan xonamga olib kirsangiz, qo'l qo'yib beraman. Firmalarni chaqirib, bitta-bitta dokumentini qo'lga berasizlar. Xo'jayin, bugun kechki vaqtingiz qanaqa edi? Tinchlikmi? Ish bo'yichami? Kechki vaqtingiz bo'lsa, kofega taklif qilmoqchi edim. Kofe deysizmi? Ha, kofe. Unaqa bo'lsa, bugun kofe manda. Yuring. Tushing. Yuring, ketdi. Kiravering bemalol. Kiring. Assalomu alaykum, onajonisi. Yaxshi keldingizmi? Singlim, siz yaxshimisiz? Va alaykum assalom, onajonisi. Yangi kotibam. San bilan tanishtirib ketay deb olib keldim. Keling, keling.